universitetimiz uchun muhim kun, ya'ni bizni ilhomlantiradigan, rivojlantiradigan, oldinga yetaklaydigan inson, rektorimiz Mahkamov Baxtiyor Shuhratovichning tug'ilgan kunlari. Благодаря вашему руководству наш университет стал частью новых идей, возможностей и достижений. Мы видим, как ТУИТ растет, и гордимся быть его частью. Hurmatli rektor, sizga sog'lik va farovonlikni, yangi g'oyalar va ijodiy yutuqlarni, har doim ham orzu va maqsadlaringiz yo'lida mustahkam ishonchni, oilangiz va yaqinlaringiz bilan birgalikda tinchlik va baxtni tilaymiz. Toshkent axborot texnologiyalari universiteti jamoasi nomidan samimiy tabriklarimizni qabul qiling. Sizga barcha orzu istaklaringiz ro'yobini va omad tilab qolamiz. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Biz siz bilan faxrlanamiz. Sizning qadriyatingiz va bilimga bo'lgan muhabbatingiz bizni har kuni ilhomlantiradi. Har bir yangi kun siz uchun yangi imkoniyatlar, yangi quvonchlar hamda yangi yutuqlar olib kelsin. Universitetimiz siz bilan faxrlanadi va g'ururlanadi. Doimo biz bilan bo'lishingizni so'rab qolamiz. Aziz rektorimiz, sizni chin qalbdan tavallud ayyomingiz bilan tabriklaymiz. Har bir yangi kun sizga kuch, quvonch va e'tirof olib kelsin. Biz uchun qilayotgan barcha ishlaringiz uchun tashakkur. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz.